Efirde Ozodlik radiosi Pragadan gapiryapmiz. Assalomu alaykum. Bugun dushanba, 11-iyun, Toshkentda soat 21. Jonli efirdagi eshitirishimizning 2-chi soati boshlandi. Uni Pragadagi studiyadan men Farrux Yusufiy olib boryapman. Yangiliklarni Hurmat Bobojon kuzatmoqda. Bugun dasturimizda Andijonda naqd pul tanqisligi soliqchilar yordamida hal etilyapti. Subyektlarda kunlik tushayotgan pulini bankka topshirish yo'li qo'yilyapti. O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi internet sayti hakerlar hujumiga uchradi. O'sh qirg'iniga 2 yil to'ldi. Toshkent militsiyasi o'sh fojiasini eslashga ruxsat bermadi. Muhojiratda yashayotgan o'shlik o'zbeklar Qirg'iziston hukumatidan zo'ravonlik to'xtatilishini talab qilmoqda. Bu yilgi London Olimpiadasi Ramazon oyiga to'g'ri keldi. Musulmon sportchilar qanday yo'l tutadi? Hafta savoli: futbol bo'yicha Yevropa chempionligida qaysi komandani qo'llamoqdasiz? O'zbekistonliklarga ana shu savol bilan murojaat qildik. Dasturimizdan boshqa mavzular ham o'rin olgan bu Ozodlik radiosi Pragadan gapiryapmiz. Hozir so'nggi soat yangiliklari bilan mikrofon oldida Hurmat Bobojon. Hurmat aka, rahmat. Rahmat Farrux, assalomu alaykum. Yana bir bor, AQSh davlat kotibi o'rinbosari William Burns seshanba kuni O'zbekiston va AQSh o'rtasida ikki tomonlama yillik maslahatlashuvlarda qatnashish uchun Toshkentga keladi. Bu janob Burnsning O'zbekistonga, demak, ikkinchi tashrifidir. O'zbekiston va AQSh o'rtasida ikki tomonlama yillik maslahatlashuvlarning dastlabkisi 2009 yili Washingtonda o'tkazilgan, keyingisi esa o'tgan yili Toshkentda bo'lgandi. AQShning Rossiyadagi sobiq elchisi Burns davlat kotibining siyosiy ishlar bo'yicha o'rinbosari sifatida 2008 yilning may oyidan buyon xizmat qilmoqda. U shuningdek davlat kotibining yaqin sharq ishlari bo'yicha yordamchisi va AQShning Iordaniyadagi elchisi lavozimida ham faoliyat ko'rsatgan. Birlashgan Arab Amirliklarida o'zbekistonlik va turkmanistonlik ayol odam savdosida ayblanib 3 yillik qamoq jazosiga hukm etildi. Ismi jamoatchilikka oshkor etilmayotgan o'zbekistonlik qo'shmachi o'tgan yil iyul oyida turkmanistonlik 31 yashar ayol bilan birga Qirg'izistondan ikki qizni $1000 oylikka farrosh bo'lib ishlaysan degan aldov va'dalar bilan chaqirtirib olishgan. Qizlar Sharja aeroportiga qo'nishi bilan ikki qo'shmachi ularni pasportlarini olib qo'yib, qo'rqitishgan va fohishalikka majburlashgan. Sentyabr oyida qirg'izistonlik qizlar politsiyaga shikoyat qilganlaridan so'ng qo'shmachilar hibsga olindi. Dubay mahkamasi qaroriga ko'ra o'zbekistonlik va turkmanistonlik ayol 3 yillik qamoq jazosini o'tab bo'lganlaridan so'ng vatanlariga deportatsiya qilinadi. Fransiyada yakshanba kuni o'tkazilgan parlament saylovlarining birinchi davrasida prezident Fransua Ollandning Sotsialistlar partiyasi g'alaba qozondi. Saylovlarning rasmiy natijalariga ko'ra sotsialistlar va ularning ittifoqchisi bo'lgan yashillar saylovchilarining 46% ovozini qozongan. Fransiya sobiq prezidenti Nikolay Sarkozining o'ng qanot xalq harakati ittifoqi umumiy ovozlarning 34% olgan. Agar parlament saylovlarining ikkinchi davrasida ham shunday natija qayd etiladigan bo'lsa, Olland partiyasi parlamentda ko'pchilikni tashkil etadi va bu yangi prezidentga o'zi va'da qilgan islohotlarni amalga oshirish uchun yo'l ochadi. Fransiyaning yangi saylangan prezidenti bergan va'dalardan biri boylar uchun soliqlarni oshirish va ishsizlikni kamaytirishdir. David Cameron va rafiqasi 8 yashar qizini pubda unutib qoldirgan. Britaniya bosh vaziri David Cameron va rafiqasi Samantha 2 oy avval 8 yashar qizini pubda bir necha daqiqaga unutib qoldirganliklarini tan olishdi. Bu haqda avvalroq Sun gazetasida xabarlar paydo bo'lgandi. Er-xotin bosh vazir qarorgohi yaqin tamaddixonalardan birida yakshanba kuniga tushlik qilayotib 8 yashar qizini Nancy'ni unutib qoldirganlar. Afg'onistonda 5.5 ball kuch bilan zilzila ro'y berdi. Epimarkazi Hindukush tog'larida qayd etilgan zilziladan Bag'lon va Tahor viloyatlari aholisi ko'proq jabr ko'rgan. Ushbu mintaqada zilzila va ko'chki oqibatlarida o'nlab uylar vayron bo'lgan. Aholi orasida talafotlar ham borligi aytilmoqda. Zilzila epimarkazdan 170 km uzoqlikda joylashgan Kobulda ham yer qimirlashi qayd etilgan. Afg'oniston prezidenti huzuridagi Milliy xavfsizlik kengashi mamlakat prokuraturasiga shimoldagi siyosiy yetakchilardan biri general Abdulrashid Do'stumga nisbatan jinoiy ish ochish haqida so'rov yubordi. General Do'stum Afg'oniston shimolida katta e'tiborga ega qo'mondon va siyosatchidir. Muxolifatdagi Afg'oniston milliy jabhasi asoschisi va yetakchilardan biri o'zbek general Do'stum Saripuldagi gaz konlarini o'zlashtirishga to'sqinlik qilayotganlikda ayblanmoqda. Mahalliy telekanallarda yakshanba oqshom namoyish etilgan xabarda o'zbeklar yetakchisiga shunday ayblovlar qo'yildi. Abdulrashid Do'stum asos solgan Milliy jabha matbuot kotibi Fayzulloh Zaki Ozodlik bilan suhbatda bunday ayblovni siyosiy xarakterdagi uydirma deya baholadi. Asosi tubi yo'q. Buni hammasining maqsadi shu Afg'oniston milliy jabhasidan madaniy, siyosiy, sivil harakatlardan hukumatni qo'rqganligi, shu vasila bilan
vaziyatni sun'iy shaklida tarang qilib, mutashannich qilib, natijada o'zlarini 2014 dan keyin ham borliklarini uzatmoq. Bundan boshqa bir hadaf maqsadlari yo'q. Xalqimiz buni juda yaxshi tushunib boryapti. Abdurashid do'stim matbuot vakili Fayzulloh Zakiy edi. Tafsilotlar bilan dastur davomida tanishasiz. Xabarlar bilan tanishyapsiz. Misr Ichki ishlar vazirligi rasmiysi Husni Muborak qamoqda komaga tushgani haqidagi xabarlarni rad etdi. Unga ko'ra Muborak qon bosimi oshgan, nafas olishi qiyinlashgan va ruhiy tushkun ahvoldadir xolos. Misr sobiq prezidenti Husni Muborak komaga tushgani haqida uning advokati avvalroq matbuotga xabar qilgan. Shuningdek, Misr sobiq prezidentining advokati qamoqda qolayotgan Muborakni kasalxonadan xususiy shifoxonaga olib o'tilishini talab qilgan. Sobiq prezidentning o'g'illari Gemal va Alla otasini ziyorat etishga qamoqxona ma'muriyatidan ruxsat ham so'ramoqda. 84 yoshli Husni Muborakning ahvoli mahkama uni umrbod qamoq jazosiga hukm etganidan so'ng keskin yomonlashgan edi. 84 yoshli Husni Muborak ustidan 10 oy davom etgan mahkama ortidan hukm o'qilgan Arab bahori deb nomlangan hodisalar boshlangandan buyon Husni Muborak shaxsan javobgarlikka tortilgan ilk sobiq davlat rahbaridir. Husni Muborak korrupsiya va aksil hukumat namoyishchilari o'limida ayblangan. Shu soatgacha olingan xabarlarni tingladingiz. Havo mavjlarida Ozodlik radiosi programmasidan gapiryapmiz. Hozir oldimizdagi 53 daqiqa davomida tinglashingiz mumkin bo'lgan lavhalarning ba'zilarini eslatib qo'yaman. Andijonda naqd pul tanqisligi soliqchilar yordamida hal etilmoqda. O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi internet sayti kiber hakerlar hujumiga uchradi. O'sh qirg'iniga 2 yil to'ldi. Toshkent militsiyasi o'sh fojiasini eslashga ruxsat bermadi. Bu yilgi London Olimpiadasi Ramazon oyiga to'g'ri kelmoqda. Musulmon sportchilar qanday yo'l tutadi? Hafta savoli: futbol bo'yicha Yevropa chempionligida qaysi komandani qo'llayapsiz? Dasturimizdan boshqa mavzular ham o'rin olgan. Bu Ozodlik radiosi Pragadan gapiryapmiz. Ozodlikni Facebook'da ham o'qishingiz mumkin. Biz bilan do'stlashmoqchi bo'lsangiz, latinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Do'stlarimiz safi kengayib bormoqda. Sizni ham kutib qolamiz. Facebook'da Ozodlik radiosi deb qidirsangiz, dasturimizda berilayotgan lavhalar va internet saytimizda e'lon qilinayotgan maqolalarni u yerda topishingiz mumkin. Dasturimiz O'zbekiston va o'zbekistonliklar hayotidan hikoya qiluvchi lavhalar bilan davom etadi. Andijonda naqd pul tanqisligi soliqchilar yordamida hal etilyapti. Hozirda viloyatda naqd pul yetishmasligi muammosi vujudga kelgan va buning oqibatida pensionerlar nafaqa pullarini o'z vaqtida ololmayapti. Mavjud vaziyatda yaqinda O'zbekiston prezidentining to'ng'ish qizi Gulnora Karimova homiylik qilgani aytilgan xayriya to'ylaridan so'ng vujudga kelgan muammolar sabab bo'lgani aytilmoqda. Mavzuga oid tafsilotlar bilan muxbirimiz Mehribon. Andijonda naqd pul muammosini hal qilishga astoydil kirishilgan haqida Ozodlikning Andijondagi mobil muxbiri xabar qildi. Andijonda naqd pul tushumini maromiga keltirib, pensiya pullari va byudjet tashkiloti xodimlarining oyligini o'z vaqtida berish uchun soliq xodimlari ko'chaga haydaldi. Soliqchilar firma rahbarlari va xususiy tadbirkorlarning yuridik manzillariga bitta-bitta borib, hokimiyat tomonidan belgilab qo'yilgan majburiy naqd pul summasini bankka topshirishga majbur qilyapti, deya xabar qildi mobil muxbirimiz. Andijon viloyat soliq boshqarmasining o'zini tanishtirmagan xodimi soliqchilarning naqd pul tushumini tartibga solish ishlariga jiddiy kirishganini tasdiqladi. Soliq xodimiga ko'ra, joylardagi barcha soliq inspeksiyalarining xodimlari ommaviy ravishda pul yig'ishga safarbar qilingan. Yo'lga qo'yilgan narsa bu. Shu subyektlarda kunlik-kunlik tushayotgan pulini bankka topshirishdi. Andijonda keyingi paytda naqd pul muammosi paydo bo'lgani bois viloyat pensionerlarga nafaqalari o'z vaqtida berilmayotganini Andijon pochtasining pensiya pullarini taqsimlash bo'limining o'zini tanishtirmagan xodimi ham Ozodlik bilan 4-iyun kungi suhbatda tasdiqlagan edi. Pensiyamiz bu may oyiniki iyun oyiga qolib ketdi. Naqd pul bilan ta'minlanmaganligimiz sababdan.
Nimaga naqd pul yetishmayapti aka? Bilmayman, Agrobank degan bankimiz pulni bermadi. Andijon viloyat hokimligining iqtisodiy masalalar bo'limining o'zini oshkor qilishni istamagan xodimiga ko'ra, viloyatda hokimlik bilan moliya bo'limlari va soliqchilar tomonidan naqd pul muammosini hal qilishga jiddiy e'tibor qaratilgan. Hokimlik vakiliga ko'ra, naqd pul tushirish imkoniga ega bo'lgan tadbirkorlik subyektlarining barchasiga naqd pul topshirish majburiyati yuklatilgan va bu majburiyatning bajarilishini soliqchilar nazorat qilmoqda. Ozodlikning mobil muxbiriga ko'ra, naqd pul topshirish majburiyatini bajarishga tadbirkorlar majburlanmoqda. Tadbirkorlar bu yo'lni topish yo'lida yo'liqayotgan muammolar esa pul yig'uvchilarni umuman qiziqtirmaydi. Viloyat hokimligidagi yig'ilishda hokim shu ishga mas'ul xodimlarning hammasini qattiq haqoratlab, so'kib ko'chaga haydagan. Deya xabar qildi mobil muxbirimiz. Andijon shahridagi do'konlardan birining egasi o'z shaxsini oshkor qilmaslik sharti bilan may oyida naqd pul topshirish tushumini bajarish uchun to'plab qo'ygan pullarini ham bankka topshirishga majbur bo'lganini aytadi. Do'konimiz kichik bo'lib, oylik tushumi 1 million so'mga ham yetmaydi. Soliqchilar bizga 1 million 200 ming so'm plan belgiladi. May oyida tushum kam bo'ldi. Mashina uchun to'plagan pullarimni qo'shib bankka topshirishga majbur bo'ldim. Dedi andijonlik do'kondor yigit. Andijondagi xususiy tobobat markazi egasi Abduqodir Sattorovga ko'ra, tadbirkorlarning hammasiga ham naqd pul topshirish majburiyati yuklatilmagan. Bizda kasal bemorlarni ko'ramiz-da, bemorlardan tushgan pulni topshiramiz, shuning bizga majburiyat yuklatilmagan. Manuncha bemor ko'rasan, manuncha topshirasan degan vazifa yo'q bizda. Andijonlik huquq faoli Saidjahon Zaynobiddinov viloyatda yuzaga kelgan naqd pul yetishmovchiligini joriy yil boshidagi Navruz savdo majmuasining yonib ketib, tadbirkorlarning bugungi kunda ishsiz qolgani bilan bog'laydi. Shu yerda 2,5 mingga yaqin tadbirkorlar, endali savdogarlar savdo qilishardi. Taxminan har kuni 50 million, 60 milliondan pul tushgan. Bir oyga hisoblasangiz bu katta summa, deydi. Bir boringki 2 milliardga yaqin pul tushgan, pul tushadi. 2 milliard atrofida bir oyda. Endi shu pul hozir tushmayapti. Bilasizmi, disbalans bo'lgan. Shuning uchun 10 kun, 15 kun, ba'zan 20 kungacha o'r pensiyalar kechiktirilib berilyapti. Andijondagi naqd pul yetishmovchiligini o'rgangan mustaqil tahlilchi esa bunga boshqa sabablarni keltiradi. Tahlilchining o'z shaxsini oshkor qilmaslik sharti bilan aytishicha, viloyatda naqd pul yetishmasligi prezident Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimovaning tashabbusi bilan o'tgan xayriya to'ylariga mahalliy tadbirkorlar mablag'ining jalb qilinishi bilan bog'liqdir. Mingta nikoh va sunnat to'ylari doirasida tadbir Andijonda ham bo'lib o'tdi. Viloyatdagi birorta tadbirkor bu tadbirdan chetda qolmadi. Hokimliklar boshchiligida tadbirkorlardan majburiy xayriya pullari undirildi va naqd pul topshirish rejasiga o'tgan 2 oyda ko'z yumishdi. Buning natijasida viloyatda naqd pul yetishmovchiligi yuzaga keldi. Dedi Andijondagi naqd pul yetishmovchiligini o'rgangan mustaqil tahlilchi. Demak, ba'zi tahlilchilar fikricha, Andijon viloyatida yuzaga kelgan naqd pul yetishmasligi muammosiga yaqinda O'zbekiston prezidentining to'ng'ich qizi Gulnora Karimova homiylik qilgan aytilgan xayriya to'ylaridan so'ng vujudga kelgan bu vaziyat, demak, Andijon viloyatidagi naqd pul muammolaridan sizni endi Ukrainaning Donetsk shahriga ko'chirmoqchimiz. U yerda Euro 2012 chempionati doirasida Fransiya va Angliya jamoalari maydonga tushgan va ko'pchilik futbol muxlislari aynan shu ikkala komanda o'rtasida bo'ladigan uchrashuvga katta qiziqish bildirayotgandi. Ma'lumki, bu ikkala komanda ham jahon chempioni, ham Yevropa chempioni maqomiga ega va bu o'yinni bizning futbol muxlis muxbirimiz To'lqin Umaraliyev kuzatmoqda. To'lqin hozir biz bilan telefon orqasida. To'lqin, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. To'lqin, qanday bo'lyapti o'yin? Qanday Fransiya, Angliya qanaqa o'yin ko'rsatishyapti? Kimda to'pni kim ko'proq tepyapti? Endi hozir o'yin boshlanganiga endi 15 daqiqa bo'ldi xolos. Shungacha ikki jamoa bir-biri bilan hujumlar bilan almashdi. Bir-birining taktikasini tekshirmoqda desam to'g'ri bo'ladi. Ayni damda biror bir jamoada peshqadamlik bor deb aytib bo'lmaydi, chunki o'yin endi boshlangan. Menimcha hali hammasi oldinda. Endi to'lqin, Fransiya bilan Angliya shu Euro 2012 chempionatini favoritlari sifatida ko'rilyapti. Sizning taxminingizcha ikkala komandadan kimning imkoni ko'proq bugungi o'yinda g'olib chiqishga hamda umuman shu jahon chempionatida uzoqroq borishga, ya'ni o'sha yarim final, final bosqichiga qaysi komanda chiqadi deb o'ylaysiz?
Bu haqda ham biror bir fikr bildirish qiyin, chunki bookmaker tashkilotlariga ko'ra ikki jamoaga ovoz berayotganlarning soni 50-50 bo'lmoqda hozircha, lekin agar jamoalarning tarkibidan va jamoalarning bir tajribasidan kelib chiqadigan bo'lsak, bu yerda Fransiyaning qo'li balandroq kelishi mumkin, chunki Fransiya esingizda bo'lsa 2000-yili Yevropa chempioni, jahon chempioni, keyin Yevropa chempioni. Angliya esa 68-yildan beri Yevropa chempionligiga faqat yarim finalgacha yetib borgan. Shundan so'ng u Yevropa chempionligida qatnashib keladi, lekin hali biror marta ham finalga chiqqani yo'q. Agar shundan kelib chiqadigan bo'lsak, bugun menimcha Fransiyaning qo'li balandroq kelishi mumkin. To'g'ri, rahmat. Ayni paytda shu jahon Yevropa chempionligi boshlanganiga hali bir hafta ham bo'lgani yo'q, lekin bu tadbir ichida bir ikkita janjallar ham bo'ldi. Mana bu Rossiya komandasi Chexiya bilan o'ynagandan keyin mana bu muxlislar xatti-harakatlariga qandaydir e'tirozlar bo'ldi va ba'zi muxlislar hibsga olinib, jarimaga tortilgan holatlar ham bo'lgani haqida xabar olyapmiz. Shu haqda, shu janjallarni oxiri nima bilan tugadi? Shu haqda ham bir ikki og'iz gapirib bersangiz. Endi janjallar shu Chexiya va Rossiya jamoalari o'rtasida o'tgan o'yindan so'ng bo'lgan janjallar asosan rus fanatlari, rus futbol ishqibozlari bilan bog'liq bo'lgan, chunki ular Rossiya Chexiyani yutib chiqqandan keyin ko'chalarga chiqib bezorliklar uyushtirgan. Hozirda YouTube saytida bir nechta videoroliklar qo'yilgan, ularning bezorliklari tasvirga tushirilgan. Endi bu kutilgan hol, chunki Rossiya futbol ishqibozlari o'zlarining bir intizomsiz xatti-harakatlari bilan dunyoga tanish. Endi menimcha o'ylaymanki, bunga Yevropa chempionati tashkilotchilari tayyor bo'lishlari kerak edi. Endi hozirda UEFA tashkiloti Rossiya futbol federatsiyasiga federatsiyasini intizomiy jarimaga tortgan va bugun Rossiya futbol federatsiyasi o'z ishqibozlarini bir xatti-harakatlarini o'g'irlashga intizomli bo'lishga chaqirdi, chunki aytishlaricha agar fanatlar, ishqibozlar o'zlarining shu bezorliklarini davom etsa, Rossiyadan kerakli ochkolarni olib qo'yishlari mumkin UEFA tashkiloti. Rahmat To'lqin. Demak, bu To'lqin, muxbirimiz To'lqin, shu futbol chempionatini kuzatayotgan To'lqin edi. Havomojlarda Ozodlik radiosi programmasidan gapiryapmiz. Efirda Ozodlik radiosi, assalomu alaykum. O'zbekiston, Tojikiston axborot dasturi. Bugungi ko'rsatuvimiz Amerika ovozi radiosi. To'xtanglar, biz ham gapirsak bo'ladimi? Albatta, siz ham gapirsangiz bo'ladi. Ozodlik onlayn. Ozodlik radiosining siz bilan Skype orqali ochiq suhbatlari. Ozodlik onlayn. Bu siz uchun gaplashadigan vaqt. Ozodlik onlayn. Ozodlik onlayn eshitirishining navbatdagi soni bugun kech soat, Toshkent vaqti bilan kech soat 10 da efirga beriladi va unda siz ham qatnashishingiz mumkin. Internetdagi zamonaviy media platformalarini bitta tugal audio dasturga birlashtiradigan Ozodlikning jonli interaktiv suhbatida bugun o'sha O'zbekistonda internet senzurasiga oid fikr-mulohazalar bo'ladi va siz ham unda qatnashishingiz mumkin. Skype yoki Facebook orqali fikrlaringizni bildiring. Dasturimiz esa yana o'zbekistonliklar hayotiga oid mavzuda davom etadi. O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi sayti hakerlar hujumiga uchradi. O'zlarini Clone Security deb tanishtirgan hakerlar guruhi ana shu vositada O'zbekiston hukumatining ayollarni sterilizatsiya qilish siyosatiga norozilik bildirganini aytmoqda.
Klon Security hakerlar guruhi O'zbekistonda demak ayollarning hukumat ko'rsatmasi asosida sterilizatsiya qilinayotganiga qarshi chiqib, yakshanba kuni O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi va tibbiyot portaliga hujum uyushtirdi. Hukumat saytlarini yorib o'tishga muvaffaq bo'lgan o'zbekistonlik hakerlar saytlarning bosh sahifasiga bizning onalarimizni sterilizatsiya qilmanglar degan yozuvni joylashtirgan va bu talab ostiga Clone Security deya imzo qo'ygan. Ushbu guruh nomidan Ozodlik radiosiga kelgan elektron maktubda O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi saytiga uyushtirilgan hujum tafsilotlari yozilgan. Saytning xatoligi elektron pochtadan topildi. Sayt administratorining elektron pochtasiga tushib, elektron pochta orqali sayt parolini tiklashga ulgurib, Sog'liqni saqlash vazirligi saytiga tushdik. U orqali boshqa saytlarga ham dostup olindi. Bu hujumdan maqsad bilamizki, hozir O'zbekistonda onalarning sterilizatsiya ketyapti. Ommaga bu chiqarilmasa ham xalq biladi buni. Shu narsa qilinayotgani haqida odamlarga ma'lum qilish va bu narsani to'xtatish maqsadida qilindi. Programmistlar bu narsaga chetdan qarab turgani yo'q degan ma'noda degan so'zlar yozilgan bu elektron maktubda. O'zbekiston rasmiylari mamlakatda ayollarning majburan sterilizatsiya qilinayotganiga oid ma'lumotlarni muttasil tarzda inkor etib keladi. Ayni paytda bunday amaliyotga majburlangan ayollar ozodlik qolaversa boshqa xalqaro matbuot vositalariga o'z boshlaridan kechirganlarini hikoya qilib keladi. 15 may kuni Moskvada Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan uchrashuvda aholimiz ko'payish sur'atlari 1-2, 1-3 dan ortib ketmasligi uchun barcha choralarni ko'ryapmiz degan prezident Islom Karimov aholi ko'payishi sur'atlari ortib ketmasligi uchun targ'ibot, tashviqot va tibbiyotdan foydalanilayotganini aytgan edi. Bu bayonot mustaqil tahlilchilar tomonidan O'zbekistonda ayollarni ommaviy ravishda sterilizatsiya qilishning eng yuqoridan berilgan rejaga ko'ra borayotgani tasdig'i sifatida qabul qilingan edi. Bu Ozodlik radiosi Pragadan gapiryapmiz. Ozodlikdasiz. Ozodlikda qoling. Bu Ozodlik radiosi Pragadan gapiryapmiz. Dasturimiz davom etadi. 10-iyun kuni Qirg'izistonning O'sh va Jalolobod shaharlarida ro'y bergan qonli voqealarga 2 yil to'ldi. Ana shu munosabat bilan o'zbekistonlik bir guruh faollar Toshkent shahrida norozilik aksiyasini uyushtirishga harakat qildi. Muxolifatdagi Birlik xalq harakati partiyasi Toshkentda piket o'tkaza olmadi. Bu partiya faoli Vasiliy Inoyatovdan olingan ma'lumotga qaraganda partiya a'zolari 11-iyun kuni Qirg'izistonning O'zbekistondagi elchixonasi oldida norozilik piketi o'tkazmoqchi bo'lgan. Inoyatovaga ko'ra, partiyaning Toshkentga otlangan a'zolari 10-11 iyun kunlari viloyatlarda, uning o'zi esa o'z uyida militsiya xodimlarining qattiq nazorati ostida bo'lgan. Biz Birlik xalq harakati partiyasi nomidan 20 kun oldin Toshkent shahar hokimi nomiga xat berganmizki, va shu Qirg'izistondagi o'zbeklarga nisbatan bo'lgan qirg'in, qatliom, fashistik munosabat shu bugungacha mana to'xtatilayotgani, aybdorlar qora kursiga o'tkazilmayotgani, jazolanmayotgani, ularga nisbatan chora ko'rilmayotgani yuzasidan biz Qirg'izistondagi qirg'izlardan talab qilamiz. Hukumat rahbaridan talab qilamizki, o'zbeklarga nisbatan bo'lgan fashistik qatliom to'xtatilsin. Viloyatlarda yig'ilishlar bo'lib o'tdi, ulardan mana vakillar kelishi kerak edi. Lekin viloyatdagi vakillarimiz har biri shu viloyatlaridan tashqariga chiqarilmagan. Bir uch kun oldin Toshkent shahar hokimining muavini meni chaqirib, siyosiy partiya ya'ni Birlik xalq harakati partiyasi Adliya vazirligidan rasmiy ro'yxatga olinmagan va biz bu xatga javob berishimiz shart emas degan mazmunda javob qaytardi. Aksiyani 12-iyun kuni o'tkazmoqchi edinglar, ha? 11-iyun kuni. 11-iyun kuniga. Ha, bugun 11-iyunda Qirg'iziston Toshkentdagi Qirg'iziston elchixonasi
qarshisida o'tkazmoqchi edik. Bir 50-60 odamlar juda kelishi juda aniq edi. Lekin Toshkent shaharida biz Toshkent shaharining yig'ilishini bir necha marotaba qildik va Toshkent shahar vakillarini ham mana shu piketga biz taklif qilgan edik. Juda ko'pchilik rozi bo'lgan edi. Lekin bugun ertalab soat 7:00 Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasidan 4 xodim meni uxlab yotgan edim, eshikni taqillatib Toshkent shahar boshqarmasi boshlig'i chaqiryapti. Shu paytda ertalab soat 7:00 nima hokim so'piga aylanganmi desam, yo'q, siz borar ekansiz, shunaqa bir chaqiriq bor, iltimos bor, xohlasangiz buyruq bor. Mana shunaqa tarzda. Demak, siz militsiya boshqarmasiga 11-iyun kuni ertalab soat 7:00 olib ketildingiz. Yo'q, olib ketilmadim. Men aytdim, men agar ichki ishlar boshqarmasiga taklif qilishayotgan bo'lsa, men bu taklifni rad etaman dedim. Agar mumkin bo'lsa, xohlasam, agar bu buyruq bo'ladigan bo'lsa, menga bu buyruqni yozma rasmiy ravishda, ya'ni maliga chaqiruv qog'ozi orqali borishim mumkin dedim. Demak, bormadingiz. Bormadim. Piket qilish niyatingiz bor ekan. Men shu bormaganimdan keyin demak siz uydan tashqariga chiqa olmaysiz. Agar chiqqan taqdiringizda biz sizni olib ketamiz. Demak uy qamog'iga meni qo'yib ketishdi. Aslida ko'p ketishmadi. Mana shu paytgacha ham eshigim ro'parasida 4 xodim, 2 mashina o'zi aslida 2-3 kun avval boshlangan edi bu harakatlar orqamdan tunni ko'y mana shu mashinalar yuribdi. Hozir xo'jayinim ham chiqib ko'rib keldini. Mashinalar hali ham ketmagan. Demak, muxolifatdagi Birlik xalq harakati partiyasi faoli Vasila Inoyatova bilan suhbat edi. Bu partiya faollari Toshkent shahrida O'sh voqealari 2 yilligi munosabati bilan piket o'tkazishmoqchi bo'ldi, biroq bunga ruxsat berilmadi. Ayni paytda O'shlik o'zbeklar prezident, mamlakat prezidenti oldiga amnistiya masalasini qo'ymoqchi. O'sh shahar O'zbek milliy madaniy markazi rahbari Abdurashid Xo'jayevdan olingan ma'lumotga ko'ra, Qirg'iziston prezidenti Almazbek Atambayevning 12 iyun kuni O'shlik o'zbeklar vakillarini qabul qilishi rejalashtirilgan. Millat vakillari davlat rahbari bilan uchrashuvda undan O'sh fojiasidan so'ng ozodlikdan mahrum qilingan fuqarolarni afv etishni so'ramoqchi. Prezident Atambayev 2010 yil iyun fojiasining 2 yilligi bilan O'shda o'tkazilayotgan tadbirlarda ishtirok etyapti. Muxbirimiz Milliy markaz rahbari Abdurashid Xo'jayevdan O'shdagi vaziyat to'g'risida so'radi. Barqarormi shaharda vaziyat? Vaziyat yaxshi. Kecha tuman soat 9:00 2 yillik munosabati bilan prezident kelib, Kolokola mirani ochib berdi. Tinchlik qo'ng'irog'i, ha? Tinchlik qo'ng'irog'i. Undan keyin har pasirdoshlik o'zbek qirg'in sanasi aralash jabr tortgan oilalarni chaqirib, ularga osh berildi. Kecha prezident Atambayev O'sh voqealari davomida yaqinlardan ajralganlar bilan uchrashibdi ekan. O'zbeklar ham bo'ldimi uchrashuvda? Ancha katta oqsoqol savollar bo'lib kirib chiqishdi. Ko'p gap bo'lgani yo'q. Ertaga bugun soat 10 ga mo'ljalladik. 5 ta o'zbek oqsoqolini kirgizamiz. Familiyalarini tayinlab qo'ydim. Ular nima qildi? Bugun vaqti bo'lmay qoldi. 9:00 da masjid ochilishi bo'ldi. Tog'taydagi katta masjid. Süleyman Tog' masjidini. Undan keyin hozir men nimaga ketyapman, soat 4:00 hozir ochiladi haykal manasi, aeroportga katta haykal ochiladi. Shunga bizni faollarimizdan ertaga uchrashadigan bo'ldi. Demak, o'zbek jamoatchiligi vakillari 4-5 kishi ertaga prezident Atambayev bilan uchrashadi. Ular prezident oldiga qanaqa masalalarni qo'ymoqchi o'zbek jamoatchiligi vakillari? Birinchi vopros amnistiya to'g'risida. Kimni amnistiyasi? Qamoqda o'tirgan 2010 yil iyul voqealariga tegishli bolalarga amnistiya berish to'g'risida savol qo'yiladi, vopros. Xo'p, ikkinchisi? Ikkinchisi maktab bo'yicha qo'yiladi. Maktablarda ancha-muncha o'zbek maktablarida o'zbek tilida sinflarda o'zbek tilini tashab qilib qo'ygan yillar bor ancha-muncha. Shuning uchun shu o'zimizni maktablarda shunday bo'lsin debchi, o'zimizni tilimiz yozsin deb. O'zbek tilida yozilsin deb. Uchinchi masala? Ha, uchinchi masala shu kitoblar. Sotsialni vopros. Chorinchi masala dehqonchilik. Kolxoz, kolxozlarda dehqonchilik juda qiynalib ketdi. Benzin qimmat, salarga qimmat, urug' hamma yoq qimmat, sotilayotgan mahsulot juda arzon. Misol uchun paxta, tamaki, shunga o'xshagan narsalar to'g'risida.
Ya endi qolgan masalalar demak milliy masala emas, umumiy janubdagi vaziyat, ha? Ha, asa birinchi masalaga milliy masalaga shu amnistiya bilan nima kiradi? Kadrlar prosi bo'yicha buni bo'lib qo'ydim. Chunki kim nimalarni gapirsa, katta oqsoqollar kiradi hammasi. Kadrlar masalasini qanday qo'ymoqchisizlar? Kadrlar masalasini misol uchun mana hozir militsiyalarda boshqalarda deylik, masalan, militsiya akademiyasini bitirganlar olinyapti ko'proq. Ha, bizda unda qarasa akademiyada o'qigan bola yo'q. O'zbeklarda demoqchimisiz yoki umuman janubdami? Yo'q, o'zbeklarda aslan. Bizning bolalarimiz akademiyalarda o'qisin deyapti-da. Rahmat sizga. Demak, Qirg'izistondagi o'zbek milliy madaniy markazi rahbari Abdurashid Xo'jayev bilan suhbatni tingladingiz. Havo majlarida Ozodlik radiosi Toshkentda soat 21 dan 30 daqiqa o'tdi va jahonda ro'y bergan voqealarning ba'zilarini eslatib qo'yaman. AQSh davlat kotibi o'rinbosari William Burns seshanba kuni O'zbekiston va AQSh o'rtasida ikki tomonlama yillik maslahatlashuvlarda qatnashish uchun Toshkentga keldi. Birlashgan Arab Amirliklarida O'zbekistonlik va Turkmanistonlik ayol odam savdosida ayblanib 3 yillik qamoq jazosiga hukm etildi. Fransiyada o'tkazilgan parlament saylovlarining birinchi bosqichida prezident Fransua Olland dohil Sotsialistlar partiyasi g'alaba qozondi. Britaniya bosh vaziri David Cameron va uning rafiqasi 8 yashar qizlarini pubda unutib qoldirganlarini e'tirof etdi. Misr ichki ishlar vazirligi sobiq prezident Husni Muborak qamoqda komaga tushgani haqidagi xabarlarni inkor etdi. Bu Ozodlik radiosi. Dasturimiz davom etadi va bugungi suhbatimizdan o'rin olgan lavhalarning ba'zilarini eslatib qo'yaman. O'sh qirg'iniga 2 yil to'ldi. O'shda bugun vaziyat qanday? Bu yilgi London Olimpiadasi Ramazon oyiga to'g'ri kelmoqda. Musulmon sportchilar qanday yo'l tutadi? Qozog'istonda o'qituvchi o'quvchini o'ldirganlikda ayblanmoqda. Dasturimizdan hafta savoli eshitirish ham o'rin olgan. Bu Ozodlik radiosi Pragdan gapiryapmiz. Ozodlik to'lqinlarida siz dasturimiz O'sh voqealari 2 yilligi munosabati bilan tayyorlangan lavhalar bilan davom etadi. O'sh fojiasiga 2 yil to'lgan ana shu kunlarda ko'nglingizni xotirjam qilgan narsa nima-yu nimalar tashvishingizga sabab bo'lyapti? Muxbirimiz bu savollarni O'shlik millati qirg'iz ikki faol ayolga, inson huquqlari himoyachisi Alima Sharipova hamda ommaviy axborot vositalari O'sh resurs markazi direktori jurnalist Maqsuda Aytirovalarga berdi. Inson huquqlari himoyachisi Alima Sharipovaning aytishicha, u O'sh fojiasining 2 yilligini ko'nglida biroz tahlika bilan kutgan edi. Chunki, dedi u, Город не до конца был уверен о том, что город будет защищен на день конфликта. To'qnashuvning 2 yilligiga to'g'ri keladigan kunlarda yetarli darajada himoya ostida bo'lishiga shaharliklarda ishonch yo'q edi. Uning aytishicha 10-11 iyun kunlari tinch o'tdi va Alima Sharipovaning ko'nglida biroz xotirjamlik paydo bo'ldi. Biroq, deb davom etadi Alima Sharipova, Огорчает то, что ощущение братства, ощущение интернационализма, он, конечно, на мой взгляд, потеряно окончательно. Birodarlik, baynalmilalchilik hislari mutlaq yo'qolib qolganidan tashvishdaman. Bu hislar o'shliklar uchun bir vaqtlar tabiiy bo'lgan va shu kunda muayyan bir guruhlar borki, ularning kuchi bizning o'sha hislarimizdan ustun kelmoqda, deydi Alima Sharipova. Есть некие группировки, которые сильнее наших обычных, обыкновенных человеческих чувств. Uning aytishicha, o'sha guruhlar O'shning o'zidan ko'ra ko'proq O'sh atrofida bo'lib, ular millatchilik urug'ini urchitmoqda. Ommaviy axborot vositalari O'sh resurs markazi direktori jurnalist Maqsuda Aytivivaning aytishicha, o'shliklarning ko'nglini xotirjam qiladigan omillar yo'q emas. O'sha uyi masalasida bo'lgan kunlarga qaraganda, hozir masalan, bozorlar ishlayapti, bozorda savdo sotuv ish bo'lganda undai bugunde bir murdagidayli qalona kelib odamlar savdo sotib qiladi. Birini sotishi kerak, ikkinchisini olishi kerak.
Bozorlar ishlab turibdi, birov sotayapti, boshqasi olayapti. Kasalxonalar, maktablar, jamoat transportida odamlar millatiga qaramay aralashib yurganini ko'rish mumkin, deb xabar qildi Aytiyeva. Biroq u ham ertangi kunga biroz hadik bilan qaramoqda. Aytishicha, Qirg'iziston janubidagi vaziyatning to'la barqarorlashib ketishiga ba'zilarning internetda mas'uliyatsizlik bilan qilayotgan chiqishlari sabab bo'lib qolish xavfi mavjud. O'sha internetda talqinlar yurib jatqani mening ayvay tinchimdalat, ancheni O'sha fojiyasi kunlari shaharda bo'lganman. O'sha kunlardagi dahshatni o'z ko'zim bilan ko'rganman. Balki ertangi kunga to'la ishonch bilan qaray olmayotganimga o'sha jarohat sabab bo'layotgandir. Men o'sha kunda rostda bo'lganim uchun bildim, qandaydir bir ishimni qarda o'shanda yomon o'qiyalar bo'ldi-da deb o'zimcha qo'rqib ketdim-da. Dedi Maqsuda Aytiyeva. Hozirgina eshitganingiz mavzu sizni ham qiziqtirgan bo'lsa yoki bunga qo'shimcha qiladiganingiz birorta ma'lumot bo'lsa, marhamat, Ozodlik radiosi elektron manziliga maktub yozing. O'zbekweb elektron pochta belgisi arifarel.org. Darvoqa, agar telefon raqamingizni qoldirsangiz, sizga albatta bog'lanamiz. Demak, O'zbekweb elektron pochta belgisi arifarel.org va bundan tashqari Gmailda ham elektron manzilimiz bor. Ozodlik mail elektron pochta belgisi gmail.com ham ozodlikning elektron pochtasi. O'z fikr mulohazalaringizni ana shu manzil, ana shu adreslar orqali yuborishingiz mumkin. Dasturimiz davom etadi. Bu yil Londonda o'tadigan yozgi Olimpiya o'yinlari Ramazon oyiga to'g'ri kelib qolmoqda. Bu musulmon sportchilarga o'ziga xos sinov ham bo'ladi. Ayrim musulmon sportchilar ham roza tutishlari ham jismoniy bardoshni talab qiladigan sport musobaqalarida ishtirok etishlariga to'g'ri keladi. Xo'sh, Ramazon oyida aksar musulmon sportchilar qanday yo'l tutishadi? Bu savol bilan Hurmat Bobojon qiziqdi. Bu yil Ramazon oyiga to'g'ri kelayotgan London Olimpiadasi musobaqalari payti roza tutish yoki tutmaslik ushbu nufuzli sport turnirida qatnashajak qariyb 3000 musulmon sportchisini o'ylantirmoqda. Olimpiada medallaridan birini qozonishga umid qilayotgan Afg'onistonlik 27 yashar tekvandochi Nosir Ahmad Bahoviy bu yil Ramazon oyida Olimpiada musobaqalarida qatnashishi bois roza tutmasligi, qarzini esa keyin ado etishini aytadi. Oldimizda juda muhim musobaqalar turibdi. Olimpiada medalini qozonish har bir sportchining orzusi. Aynan shuning uchun roza tutmay turishimizga to'g'ri keladi, chunki musobaqalar payti roza tutish umuman imkonsiz. Hech bo'lmaganda suv ichishga majbur bo'lasiz. Har bir tuta olmagan kunim uchun boshqa payt roza tutarman endi, deydi afg'onistonlik sportchi. Yugurish bo'yicha britaniyalik 24 yashar musulmon sportchi Moz Bihi ham bu yilgi roza ibodatini kechiktirib turishga majbur. Olimpiada sportchi hayotida beriladigan kamdan kam imkoniyat. Musobaqalar payti roza tutishlik biroz xavfli, deydi Bihi. Shifokorlar ham sportchilarga musobaqalar payti roza tutmaslikni tavsiya qilishadi. Saudiya Arabistoni yoki Eron kabi konservativ islomiy mamlakatlar olimpiya qo'mitalari esa o'z sportchilarining musobaqalar deb Ramazon an'analarini buzishlarini aslo kechirmaydilar. Bu mamlakat sportchilari uchun Ramazon oyi har tomonlama sinov. Islom ulamolaridan biri Saidu Alloh Fidoyining aytishicha, musulmonlarning safarda roza tutishlari farz emas asli. Agar biron sportchi musobaqalarda qatnashish uchun boshqa bir mamlakatga safar qiladigan bo'lsa, Qur'onda safar qiluvchilar ro'zani boshqa kunga qoldirishlari mumkinligi yozilgan, deydi Fidoyi. Chekiyadagi islom madaniyati markazi imomi Saodatdin Xo'ja fikricha esa, niyat etmas o gün oruca niyat etmas sonra tutar. Öyle mümkün mü yani? Tabii öyle de mümkün ama tabii Ramazan-ı Şerif'te olan sevabı alamaz diğer zamanda. Boshqa bir kuni ado etadi. Ko'pchilik turk sportchilari shunday qilishadi, lekin ular Ramazon savobidan bebahra qoladi, xolos, deydi Sa'diddin Xo'ja. Inson huquqlari bu yilgi Olimpiada o'yinlari Ramazon oyiga to'g'ri kelib qolgani bois London Olimpiya musobaqalarini boshqa kunga
ko'chirishni talab qilgan edilar. Lekin Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi musobaqalar sanasini o'zgartirmadi. Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi vakili Ronald Maukning aytishicha, musobaqalar sanasini ko'chirish bo'yicha ularda qatnashadigan sportchilarning o'zlaridan e'tiroz bo'lmagan. Where concerns and objections have been raised, they have mostly not come from the athletes, but come from other individuals who are not directly concerned with the Olympics themselves. Musobaqalar sanasini mezbon shahar London belgiladi. Bu yuzadan e'tirozlar bo'lsa qabul qilinadi deb aytildi. Sportchilarni o'zlaridan e'tiroz bo'lmagach o'zgarishsiz qoldirildi deydi Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi vakili Ronald Maukhan. Janob Maukhanning aytishicha, faqat ayrim guruhlar va shaxslardangina e'tirozlar bo'lgan xolos. Musobaqalarda qatnashadigan sportchilarni o'zlaridan e'tiroz bo'lmagan. Ayni paytda London Olimpiadasi payti musulmon sportchilar uchun Ramazon oyi payti vaqtida saharlik va iftor qilishlari uchun sharoitlar yaratiladi. And they are very aware of the situation. So at the Olympic Village where the athletes will be staying, there will be special arrangements for the pre-dawn meal and there'll be a special arrangement for the first meal after sunset. Ramazon Olimpiya o'yinlari tashkilotchilari e'tiboridan aslo chetda emas. Musulmon sportchilari sahar va iftorni vaqtida qilishlari uchun alohida ovqatlanish xonalari tashkil qilinadi deydi Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi vakili Ronald Maukhan. Hafta savoli. Yozda dam olgani qayerga borasiz? Makka ekkanman, gul ekkanmanlar, shaharlarda sporib yuribmanda. Boshqa iloji yo'q. Xo'jayinim qatga yurdi sana, shatga boraman. Mashinangizning shakkasi qancha bo'lgan? Nechta olgan edik? 200 dollar bergan edim. Matis olganman, Lacetti olganman. Hech qanaqa pul bermaganman. Salondan borib pul to'lab chiqib ketganman. Oilangiz bir haftada qancha go'sht yeydi? Xoliga yarashadan puli bor, ko'proq iste'mol qiladi. Yo'qlar borda, haftada 200 gram, yarim kilo go'sht yemaydiganlar ham bor. Hafta savoli har dushanba ozodlik to'lqinlarida e'tiboringizga havola qilinadi. Hafta savoli eshitirishiga navbat keldi. Hozirgina Londonda o'tadigan yozgi olimpiada o'yinlari paytida shu musulmon sportchilar, ya'ni bu o'yinlar Ramazon oyiga to'g'ri kelgani munosabatida musulmon sportchilar qanday yo'l tutadi degan savol bilan qiziqqan edik. London olimpiadasi 27 iyul kuni boshlanadi va u yerda ro'y berayotgan voqealarni albatta yoritamiz. Hozir esa Polsha va Ukrainada Yevropa chempionati ketmoqda futbol bo'yicha va bu o'yinlarni o'zbekistonlik futbol ishqibozlari ham kechki soat 21:00 yarim kechagacha jonli tarzda tomosha qilishmoqda. Musobaqaning birinchi kunida Polsha va Gretsiya terma jamoalari o'rtasidagi o'yin 1-1, Rossiya va Chexiya termalari o'rtasidagi o'yin esa 4-1 hisobida rossiyaliklar g'alabasi bilan tugagan edi. Hafta savoli Ruklining bugungi sonida o'zbekistonlik futbol ishqibozlari qaysi jamoalarni ko'proq qo'llayotganini bilish uchun suhbatdoshlarimizga qaysi komandaga balet qilyapsiz degan savol bilan hamkasbim Hasanjon murojaat qildi. Hasanjon, bugungi hafta savoliga qanaqa javoblarni oldingiz? Farrux, bugungi hafta savolini odatdagidek O'zbekistonning turli sohalarida faoliyat yuritayotgan oddiy o'zbekistonliklar va davlat idoralaridagi xodimlarga berdik va biz muloqotda bo'lganlarning aksari futbolni tomosha qilayotganlarini aytishdi. Masalan, O'rmon xo'jaligi bosh boshqarmasi xodimi Muzaffar ismli yigit yoshlik chog'idan beri futbolga qiziqar ekan. U Euro 2012 o'yinlarini tomosha qilib kelayotgan va Germaniya terma jamoasiga balet qilishini aytdi. Deyarli hammasini ko'rdim. Yevropa chempionatida o'zim ko'proq Germaniyaga balet qilaman, chunki o'yinchilarni hozirgi avlod o'ynab turgan avlod yaxshi avlod yetib chiqdi. Ularda yaxshi tarkib bor. Germaniya bu chempion bo'lsa kerak. Lekin Germaniya katta hisob bilan yutgani yo'ku. Hatto u katta hisob bilan yutish shart emas. Tarkib o'yinchilari hammasi har bir masalan maydonni har bir qismida yaxshi futbolchilar, dunyoning eng zo'r futbolchilari desam bo'ladi. O'sha futbolchilar yig'ilgan. Darvozabonidan tortib hujum chizig'igacha. To'g'ri, hujum chizig'ida tal yetishmovchilik bor, lekin Germaniyada ko'p narsa qilsa bo'ladi. Kechagi o'yindan keyin lekin Italiyada ham ko'p joyda muvaffaqiyatga erishadi deb o'ylab qoldim.
Hasanjon, bu o'rmon xo'jaligi bosh boshqarmasi xodimi fikrlaringizda boshqa o'zbekistonliklar, boshqa o'zbekistonliklardan so'radingizmi, nimalar, kimlarni qo'llashyaptilar? Endi Farruh, biz muloqotda bo'lgan o'zbekistonliklar ba'zilar G'arbiy Yevropa davlatlari terma jamoalarini qo'llayotgan bo'lsa, boshqalari MDH davlatlari, ya'ni Rossiyani qo'llab-quvvatlayapti. Biz bilan suhbatda bo'lgan Sanjar Ismoilov mana shu sovet davrida katta bo'lgani va sovet madaniyati, sovet tarixini o'qigani, sovet yozuvchilarini adabiyotlari bilan yaxshilanishgani bois Rossiyani o'ziga yaqin tutib, mana shu Yevro jamoalari o'rtasidagi o'yinlarda Rossiya jamoasini qo'llab-quvvatlayotganini aytdi. Yaxshi, komandaning o'yinlarini ko'ramanmi, lekin yulduzlarni bunaqangi bir ajratadigan bir nimasi hali ochilayotgani yo'q. Balkim endi boshida chempionat ochilgani uchun ham boshi hali start, hali qo'yishmagandan hamdir balki. Lekin o'rtacha komanda yo'q, hammasi kuchli, lekin falon komanda zo'r chiqarib, falon komanda bundoq bo'ladi, falon Ispaniya bilan Italiya o'yini bo'ldi, hattoki kuchli o'yin bo'ldi. Birinchi turda hali bir muhim fikr e'tibor bo'lmaydida hali, chunki hali qanaqasiga aylanadi ikkinchi tur nimasi. Lekin hozir birinchi hamma endi yaxshi tayyorgarlik ko'rgan, charchamagan birinchi o'yin bo'lgani uchun shiddat bilan o'ynashyapti. Lekin endi o'zimga qolsa, man baribir biz sovet paytida shakllanganmiz, Rossiyani adabiyotini o'qiganmiz, rus adabiyotini o'qiganmiz, klassikasini o'qiganmiz. Shunday bo'lgandan keyin baribir asosan Rossiyaga bayit qilaman baribir. Sanjar aka, Ismoilov aytgan fikrlar edi. Hasanjon, har qalay Rossiyada millionlab o'zbekistonlik mehnat muhojirlari hozir ishlamoqda va ular ham har qalay shu Rossiyaga balet qilishayotgan bo'lsa kerak. Nima deb aytishdi ular? Endi Farruh, bir nechta mehnat muhojiri bilan bog'landik, ammo ularning hammasi ham Rossiya jamoasini qo'llab-quvvatlayotgani yo'q. Bu juda ham qiziq va buning sababini so'radik. Ular aytishdi, men oldingi o'yinlarda Rossiyani qo'llagan edim. Bitta-ikkita yutgandan keyin u yog'iga asabingizni buzib, yutqizib qo'yadi, baribir chempion bo'la olmaydi. Bir yili Xidik boshchiligida shakstalikka kirdi, ammo u yog'iga kuchi yetmadi. Bu yil ham agar men Rossiyani yana qo'llab-quvvatlaydigan bo'lsam, xuddi shu hol takrorlanishi mumkin dedi. Endi Moskvadagi qurilishlardan birida ishlayotgan Saidjon ismli o'zbekistonlik, u ham mana shu fikrga qo'shildi va u Yevropa, ya'ni G'arbiy Yevropa mamlakatlari terma jamoalarini qo'llab-quvvatlashini, ularga balet qilishini aytdi. Kecha Italiya, Ispaniyani ko'rdik, Rossiya, Chexiya. Vaqtimizga qarab ko'ryapmiz, hammasini baravar ko'rolmaymiz lekin. Ishdamizda kunisini. Shu kechikpayt ko'ryapmiz. O'yinlar hozir bir narsa endi. Menga hozircha Ispaniyani o'yinlari yoqadi, oldindan ham yoqardi. Men Portugaliya bilan Ispaniyaga. Bilmadim, yulduzlari ko'pmi? O'yin yaxshida, o'yin taktikasi yaxshi. Rossiya, Chexiyani ko'rolmadik. O'zingizga ma'lum, ishtamizda Rossiyaga bilmadim endi diplomatlikni yo'nalishi yoqmayapti. Baribir o'z yutgan bilan oxirida bilmadim nima bo'ladi. Uchi Yevropani, Ispaniya, Italiya, Portugaliya o'shalarga balansangiz yaxshiroqda. Demak, bu Moskvada ishlayotgan o'zbekistonlik mehnat muhojiri Saidjon aytgan fikrlar edi. Hasanjon, mana shu hafta savoli ruknini tayyorlatib ko'rdim. Men juda ko'p odamga bugun qo'ng'iroq qildingiz. Siz gaplashgan odamlar orasida shu futbolga qiziqmayman, Yevropa chempionatini ham ko'rganim yo'q, ko'rmayman deganlar ham bo'ldimi? Ha, bunaqalar bo'ldi. Asosan ayollar bu sport bilan unchalik qiziqishmasligini, bular uni vaqtlari yo'qligi bilan, turli ayollar ko'proq serial ko'rishadi-ku. Ha, serial ko'rishar ekan, keyin uy ishlari bilan, bandligi bilan, keyin bu o'sha erkaklarning o'zi mukka tushib televizor oldida ko'rishi, ularni o'zi hatto asablariga ham tegishini ham aytib o'tishdi. Erkaklar ham orasida bo'ldi, ko'rmayman deganlar. Masalan, Xorazm viloyatining Qo'shko'pir tumanida yashovchi ustachilik bilan shug'ullanadigan Ismoil aka, ular ham ko'rmayman dedilar, ammo u ko'rmasliklari xohlamaganlardan emas. Yashayotgan joylarida elektr quvvati, elektr toki yo'qligi uchun ko'ra olmayotganlarini. Ayni paytda radio orqali eshitayotganlarini aytdilar. Svet shafaq-ku. Svet o'chadi. Har kuni o'chadi. 2 soat, 3 soat, 4 soat bo'ladi svet. Başka vaxtında öşədi. Onun saatini mən hesablab görmədim. Xalam pəti də öşərədi, xalam pəti də yaxadı. Amma nə radio var ki, radioda işləmiz, boladı. Şunu məsəl, sport proqramması. Ya, görüşəyibdi, valla. Çəkədə İtaliya bilən İspaniyaya yaxşı oynadı. 12-yə buldu.
Bana iki tane şampiyonlar bu. Ben hiç kovalamaz. Ben prostumun şampiyon atlanı. Şimdi bunu hemen tamaşa kılalı bu. Bu adam körede bu mu dedim ben. Ben hemmesini, bu kayısı ürttüm olsa hemmesini köre veremem. Bence böyle veririm. Ben hiçbir kamanda balet kılmayayım. Bu Xorazm viloyatining Qo'shko'pir tumanida elektr yo'qligi, elektr taqchilligi sababli Euro 2012 futbol chempionatini ko'ra olmayotgan Ismoil aka bildirgan fikrlari edi. Yoki Ismoil usta aytgan gaplar edi. Aziz tinglovchi, efir vaqti cheklangani bois hafta savoli ruknida berilgan javoblarni to'liq e'tiboringizga havola qila olmaymiz, lekin bu javoblarni internet saytimizda ko'rib olishingiz mumkin. Internet dagi manzilimiz 3w.ozodlik.org dasturimiz davom etadi. Efirda Ozodlik radiosi, assalomu alaykum. O'zbekiston, Tojikiston axborot dasturi. Bugungi ko'rsatuv Amerika ovozi radiosi. Ey, to'xtanglar, biz ham gapirsak bo'ladimi? Albatta, siz ham gapirsangiz bo'ladi. Ozodlik onlayn. Ozodlik radiosining siz bilan Skype orqali ochiq suhbatlari. Ozodlik online. Bu siz uchun gaplashadigan vaqt. Ozodlik online. Ozodlik online mushtariylarimiz va muxlislarimiz bilan jonli muloqot yana 10 daqiqadan keyin efirga ketadi. Tayyor bo'lib turinglar. Biz bilan Skype yoki Facebook orqali bog'lanishingiz mumkin va o'z fikr mulohazalaringizni bildirishingiz mumkin. Dasturimiz esa mintaqa hayotiga oid lavha bilan davom etadi. Qozog'istonning Pavlodar shahar mahkamasi o'qituvchi Alish Junusovni o'z o'quvchisi 16 yoshli Aleksandr Divinning o'limida asosiy gumondor sifatida hibsga olish bo'yicha qaror chiqardi. Tibbiy ekspertlar xulosasiga ko'ra, Divinning o'limi o'tmas narsa bilan berilgan jarohat ortidan yurakning shikastlanishi natijasida kelib chiqqan. Mavzuga oid boshqa tafsilotlar navbatdagi lavhada. Pavlodar mahkamasi maktab o'quvchisi Aleksandr Divinning o'limida ayblanayotgan o'qituvchi Alish Junusovni 2 oyga hibsda ushlab turish bo'yicha qaror chiqardi. Sudya Rasul Karagayev ayblanuvchi Junusov tomonidan sudning hibsga olish qarorini bekor qilish bo'yicha kiritilgan shikoyat arizasini rad qildi. Mahkama qarorida aytilishicha, tergov idoralari Alish Junusovning Divin o'limiga aloqadorligiga oid ma'lumotlarni sudga taqdim qilgan. Ayni paytda Junusov hech qayerda ishlamaydi, bo'ydoq va hech qanday egasi emas. Sudya fikricha, ayni holat Junusovning tergov va suddan qochib yashirinishi mumkin degan taxminlarni keltirib chiqargani uchun uni hibsga olish haqida qaror berilgan. O'tgan yilning 21-oktyabr kuni 16 yoshli maktab o'quvchisi Aleksandr Divin maktab yerto'lasidan o'lik holda topilgandi. Divin o'limidan avval sinf rahbari va jismoniy tarbiya o'qituvchisi Alish Junusov bilan suhbatlashgani ma'lum bo'lgan. Mahkumning qarindoshi Javhasin Jumagulovning Ozodlik radiosiga aytishicha, Divinning ota-onasi pavlodarlik sud tibbiy ekspertlariga ishonmagani bois o'g'lini Almatadagi mustaqil ekspertlar tomonidan qayta ekskumatsiya qildirgan. Almatalik ekspertlar xulosasiga ko'ra, Divinning o'limi o'tmas narsa bilan berilgan jarohat ortidan yurakning shikastlanishi natijasida kelib chiqqan. 23 aprel kuni Alish Junusov politsiya tomonidan hibsga olingandi. Biroq Pavlodar tuman prokurori Aset Sattiboyev Junusovni hibsda ushlab turishni rad qilgach, u ozodlikka chiqarilgandi. Javhasin Jumagulovning so'zlariga ko'ra, Qozog'iston Ichki ishlar vazirligi va mamlakat bosh prokuraturasiga qilingan murojaatlar ortidan Junusov qayta hibsga olingan. Bu ishda hali nuqta qo'yishga erta. Nafaqat ayblanayotgan o'qituvchi, balki ishni bosti-bosti qilishni xohlagan shaxslar ham jazosini olishi kerak. Biz mahkamaga korrupsiyani aralashmasligi uchun Junusov ishini shahar sudida ko'rilishiga erishamiz. Deydi Jumagulov. Divin o'limi bilan bog'liq dastlabki versiyaga ko'ra, Alish Junusov Sasha Divin bilan maktab yerto'lasida tarbiyaviy suhbat olib borgan payti o'quvchi o'zini yomon his qilib, keyin yuragi to'xtab qolgan. Biroq Divinning yaqinlari uning yuzidagi jarohat izlari bois bu versiyaga ishonmasliklarini aytib, Junusovni mahkamaga tortishni talab qilgan. Ozodlik veb-saytini mobil telefonda o'qish qulaylashtir. 3w.ozodlik.mobi deb terishingiz bilan Ozodlik sahifasidasiz.
www.ozodlik.mobil web sahifamizga marhamat. Ozodlik.mobil mobil telefon orqali dunyoda ro'y berayotgan voqealarni kuzatib borishning eng qulay vositasi. Afg'oniston prezidenti huzuridagi Milliy xavfsizlik kengashi mamlakat prokuraturasidagi shimoldagi siyosiy yetakchilardan biri general Abdurashid Do'stumga nisbatan jinoiy ish ochish haqida so'rov yubordi. Muxolifatdagi Afg'oniston Milliy jabhasi asoschisi va yetakchilardan biri asli o'zbek general Do'stum Saripuldagi gaz konlarini o'zlashtirishga to'sqinlik qilayotganlikda ayblanmoqda. Mahalliy telekanallarda yakshanba oqshom namoyish etilgan xabarda o'zbeklar yetakchisiga ana shunday ayblov ilgari surildi. Abdurashid Do'stum asos solgan Afg'oniston milliy jabhasi matbuot kotibi Fayzulloh Zakiy Ozodlik bilan suhbatda general Do'stumga qo'yilayotgan ayblovlarni siyosiy xarakterdagi uydirma deya baholadi. Ular ayblaydiki, go'yo Afg'onistonni shimolidagi konlarni o'zlashtirmoqchi emish u yerga kelgan u konlarni ishlatmoqchi bo'lgan injenerlarga ruxsat bermadi emish. Bu mutlaqo yolg'on. Haqiqat shuki, albatta bitta bir tender bo'ladi. O'sha Amu daryo neftiy havzasi davlatlarga qo'yilgan yoki mashhurga qo'yilganda bir kompaniya yutgan, uni shu yutgan kishilar kelganda o'sha joyni kattasi biz siyosiy rahbar sifatida maslahat berganlar. Afg'onistonni ba'zi boshqa joylarida bo'lganda, mardum shu mahaldan oling, o'sha viloyatni o'zidan ishchilarni oling, o'shini qurg'ulaydigan amniyatiy personalni o'sha viloyatni o'zidan oling, tashqaridan olib kelmang. Xalq o'zi ezilgan, bu oxirgi sellar ham ularni yana ham ezdi, ishsizlik bor, o'sha yerdan ola qoling. Shuni bahona qilib, lukash qilib, juda katta og'ir nimalarga muttaham qilib yotishibdi. Dedi Ozodlik bilan suhbatda Abdurashid Do'stum nomidan gapirgan milliy jabha so'zchisi Fayzulloh Zakiy. Afg'onistondagi joriy hukumatga muxolifatda bo'lgan milliy jabha uning matbuot kotibiga ko'ra, so'nggi haftalar davomida ketma-ket norozilik namoyishlari o'tkazgan va unda ishtirok etgan 10 minglab shimolliklar markaziy hukumat oldiga jiddiy siyosiy, iqtisodiy va harbiy talablar qo'ygan. Fayzulloh Zakiyga ko'ra, Abdurashid Do'stumning shimol xalqi ichidagi e'tiboridan qo'rqqan Kobuldagi ayrim guruhlar uni uydirma orqali yo'q qilish, jilla qursa Do'stumni obro'sizlantirishga yana bir urinib ko'rishga ahd qilganlar. Afg'oniston milliy jabhasi matbuot kotibiga ko'ra, Saripuldagi gaz konini o'zlashtirish yuzasidan yutib chiqqan Xitoy shirkatining mahalliy sherigi prezident Karzayning qarindoshlari va Do'stumni jinoiy ish bilan qo'rqitish orqali hukumat ularning to'siqsiz daromad olishlarini kafolatlashga urinmoqda. Mantiqida ikkita masala bor. Birinchisi, shu yutib chiqqan kompaniyani afg'on taraf sherigi prezidentni o'zini qarindoshlari. Ming afsuski, Afg'onistonda bir moda bo'lib qolgan, qaysi bir katta loyiha bo'lsa unda davlat arboblarini qaysidir qarindoshi sherik bo'lishi kerak. Bular xalqning manfaatini emas, ana shu qarindoshlarni qandoq qilib bir yo'lini ochaylik, uyarlarini to'pasa qilib qo'rqitaylik degan maqsadni. Ikkinchidan, bilasizki, oxirgi paytda New York Times'da bizni davlat arboblarimizni juda ham katta fasodlarda va xalqaro hamjamoatdan bo'lgan yordamlarni taron-taroj qilib haqida katta maqolalar chiqdi. Dunyoni fikrini bundan ham sal avushtirib, o'zgartirib boshqa yerga qaratmoq uchun hamda shu bahona bilan demokratik harakatlar, sivil harakatlar, mitinglar, namoyishlarni oldini olib, xalqni qo'rqitib, shu vasila bilan o'zlarini 2014'dan keyin ham saylovlarni oldini olib, saylovlarni o'rniga qanaqadir bir favqulodda holatni bir narsa qilib o'zlarini iqtidorlarini davom berish uchun bir harakati bilan. Deydi Afg'oniston milliy jabhasi matbuot kotibi Fayzulloh Zakiy. Saripul viloyatidan Afg'oniston parlamentiga saylangan o'zbek deputati Said Anvar ham Abdurashid Do'stumga qarshi jinoiy ish ochish haqidagi navbatdagi tahdidning siyosiy bayonotdan boshqa narsa emasligini ta'kidlaydi. Bu tuhmat siyosiy bir qavqa, bu hech nima dalil, hech bir subut yo'qki General Said bunga moni bo'lgan bo'lsa-da, aslan moni bo'lmaganda, u mantiqani naftini, o'sha modullarni istiqbol uchun o'zlari qancha xush bo'lganlar, bu qarorlar bo'ldi. Endi shu mahalga qanaqa istiqdom yaratiladi, insonlarga ish topiladigan umiddalar. Milliy jabhani shu katta hamoyishlari bo'lib o'tkazdi. Foryobda, Juzjonda, Taxorda. Asosiy mavzu o'shandan ko'p norohat bo'lgan hukumat tizimi, o'sha uchun bir tavsiya o'zlari sizga yolg'on bir gap shunda o'rtaga qo'yganlar. Deydi Afg'oniston parlamenti deputati Said Anvar. Afg'oniston milliy jabhasi 11 iyun kuni Abdurashid Do'stumga qarshi boshlangan navbatdagi kampaniyaga qarshi maxsus matbuot anjumani o'tkazdi va Milliy xavfsizlik kengashining generalga qarshi jinoiy ish ochish haqidagi so'rovini mutlaq asossiz deya baholadi.
Bugungi dasturimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetdi. Uni Farruh Yusuf olib bordi. Keyingi dasturlarimizda uchrashuncha xayr, omon bo'ling. Lekin ozodlik onlayn eshitirishi muxlislari priyomiklaringizdan uzoqqa ketmang. 1.5 daqiqadan keyin bu eshitirishning navbatdagi soni efirga ketadi. Internet orqali, Skype va Facebook orqali bog'lanib o'z fikr mulohazalaringizni bildirishingiz mumkin. Bu Ozodlik radiosi to'lqinlarimizda qoling.